Hamaga salom, barchangizga xayrli kun. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugun HTML mavzusiga oid 3-chi video darsligimizni boshlaymiz. Darslikni boshlashdan oldin esa kanalimizga yangilardan bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Ha, aytgancha, qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Buning uchun shunchaki videoga like bossalaringiz kifoya. Bu masam dersimizde başlayımız. Bugünkü video dersimizde mavzusu HTML elementleri. Demek HTML element odatda boşlangıç yorluk ve tugatış yorluğu diye borat bo'ladi. Yani ochiluvchi tag, element tarkibi ve yopiluvchi tag. Yuqorida birinchi jadvalga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda katta kichik belgisi, ichida tag nomi, yopiluvchi tag esa katta kichik belgisi slash tag nomi bo'ladi. Va mana shu ikki ochiluvchi va yopiluvchi tag o'rtasida tarkib bo'ladi. Misol uchun p elementini tagini oladigan bo'lsak, ochiluvchi p, salom dunyo va yopiluvchi p. Ochiluvchi tag bilan yopiluvchi tagning farqi yopiluvchi tagda slash bo'ladi. Mana shu narsani unutmasligimiz kerak bo'ladi. Hozir esa bracket dasturiga misollar orqali tushuntirib o'taman. HTML elementiga e'tibor beradigan bo'lsak, HTML elementi butun bir hujjatni belgilab beradi. Bunda HTML ochiluvchi tekst hisoblanadi. Va pastdagisi esa yopiluvchi tekst hisoblanadi. Mana shu ikki element tarkibi desa qolgan elementlarni, ya'ni taglarni yozishimiz mumkin. Veb saytimizda, ya'ni brauzerga ko'rinadigan qismi esa body taglari tarkibida bo'ladi. Do'stlar, bitta narsaga e'tibor berishimiz kerakki, kod yozayotgan vaqtimizda har doim kichik harflardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni misol uchun mana bunday kichik harflardan foydalanamiz. Kodlarga e'tibor beradigan bo'lsak, katta harfdan ham foydalansak bo'ladi, bu uncha unaqa emas. Xatolikka olib kelmaydi, lekin tartibsizlikka olib kelishi mumkin. Shuning uchun kichik harflardan foydalanishingizni tavsiya beraman. Ha, aytgancha, ochiluvchi tag bilan yopiluvchi tagni farqi slashda dedik, ya'ni yopiluvchi tagda mana buni slash qo'yiladi. Mana shu narsa ham unutib qoldirmasliklaringizni tavsiya beraman. Endi esa do'stlar, HTML attributlari haqida gaplashib o'tamiz. Barcha HTML taglari attributlarga ega bo'lishi mumkin. Attributlar taglar haqida qo'shimcha ma'lumot beradi. Attributlar har doim taglarning boshlang'ich yorlig'ida ko'rsatiladi. Ya'ni misol uchun rasmga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda anchor, ya'ni a tagimizni boshlang'ich ochilish tagining o'zida href attribut vazifasida kelyapti, barobar qo'shtirnoq ichida link, ya'ni manzilni kiritganmiz. Image tagida ham source attribut vazifasida kelyapti, barobar qo'shtirnoq ichida rasm manzilini kiritganmiz. Hozir ushbu misollarni brackets dasturda birgalikda bajarib o'rganamiz. Hozir p tagini yozib to'liq ma'lumotni bu yerdan oling. Mana shu bu yerdan degan so'zni link qilib qo'yamiz, ya'ni anchor a bu yerdan. Keling, endi attribut kiritamiz. Ya'ni ochiluvchi tagni ichidan ham mana bu yerdan href attributini kiritamiz va qaysi bir saytga yoki bo'lmasam sahifaga o'tish uchun o'sha sahifaning linkini kiritamiz. Misol uchun men YouTube kanalimni linkini kiritaman. Mana bunday. Ya'ni href attribut barobar qo'shtirnoq ichida esa manzilni kiritasiz. Ya'ni mana bunday bo'ladi. Yoki bo'lmasam image da oladigan bo'lsa agar image tagini rasm kiritishimiz uchun. Mana shu yerdan source attributini kiritamiz. Barobar
Kostunok rasmımız manzili. Endi bunga rasmni hajmini kichraytirishimiz uchun width atributdan foydalanamiz. Ya'ni 100 piksel qiladigan bo'lsak, yo'q. Keling 400 piksel. Bo'yiga ham hajm kiritsak bo'ladi. Ya'ni hey atributdan foydalanamiz. 50 piksel qiladigan bo'lsak, rasm sifatini buzib qo'yishimiz mumkin. Keling 150 qilib ko'ramiz. Yoki bo'lmasam 250. Mana bunday. Mana do'stlar, attribut nima ekanligini ham bilib oldik. Endi esa sizlar bilan HTML sarlavhalari haqida gaplashamiz. HTML sarlavhalari bu web sahifada namoyish qilmoqchi bo'lgan sarlavha. Ya'ni misol uchun jadvalga qaraydigan bo'lsak, mana shu ko'rinishda bo'ladi. HTML sarlavhalari H1 dan to H6 taglar bilan belgilanadi. H1 eng katta sarlavhani belgilaydi. H6 esa eng kichik sarlavhani belgilab beradi. Hozir brackets dasturida birgalikda ishlaymiz. H1 sarlavhalari eng muhim bo'lgan sarlavhalar uchun ishlatilishi kerak bo'ladi. Mening birinchi sarlavham. Keyingisi H2. H2 uncha muhim bo'lmagan sarlavha uchun ishlatilishi kerak bo'ladi. Mana shu tariqa to H6 gacha davom etadi. Ya'ni H3, H4, H5, H6. Bunisi ham 6, 5, 4, 3. Beşinci sarlaha. Ve altıncı sarlaha. Eslatib o'taman, ushbu sarlahalardan faqat sarlaha uchun ishlatishingizni tavsiya beraman. Ya'ni katta matn uchun yoki bo'lmasam qalin matn uchun sarlahadan foydalanishingiz kerak emas. Shu o'rinda do'stlar, bitta savol tug'iladi. Bundan da katta sarlahalarni qanday tayyorlasak bo'ladi? Misol uchun H1 ga stil beramiz. Font size sol uchun 40 piksel. Yo'q, 40 piksel mana. Yoki bo'lmasam 100 piksel. Mana shunday katta sarlavhalarni tayyorlash uchun mana shunday stil berib, font size 100 piksel qilamiz. Buni kichraytirsak ham bo'ladi, misol uchun 10 qiladigan bo'lsakiga mana kichik hajmda bo'ladi. Faqatgina H1 ga emas, xohlasangiz H2, H3, H4 yoki bo'lmasam H6 ga ham stil bersangiz bo'ladi. HTML gorizontal qoidalari. HR tagi, ya'ni hair tagi HTML sahifadagi tematik tanaffusini belgilab va ko'pincha gorizontal qoida sifatida ishlatiladi. Hair tagi tarkibni ajratib ko'rsatish uchun qo'llaniladi. Hozir brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib o'taman. Misol uchun biron bir matnni yozmoqchi bo'lsa, agar matnni ajratib ko'rsatish uchun p matnni men ko'chirib olganman, shuni qo'yaman. Mana buni. Keling yana bir matnni yozamiz endi. P set. Endi mana shu ikkita matnni ajratib ko'rsatish uchun biz hair tagidan foydalanamiz. Ya'ni mana buni. Mana shuna chiziq shaklini berib, tekstimizni ajratib qo'yadi. Pastdan ham bersak bo'ladi buni. Xohlasangiz yuqoridan ham bersak bo'ladi. Mana bunday. HTML head elementiga keladigan bo'lsak, HTML head element metadata uchun konteyner hisoblanadi. HTML metadata bu HTML hujjat haqidagi ma'lumotlar. Ya'ni mana shu head tagining ichida boshqa bir ma'lumotlarni kiritib o'tamiz. Hozir esa brackets dasturida tushuntirib o'taman.
Head tagidan odatda meta ma'lumotlar, uslublar, JavaScript uslublari yoki bo'lmasa boshqa bir ma'lumotlarni kirgizsa bo'ladi. Misol uchun biz hozir CSS ni mana shu head tarkibida yozamiz. Ya'ni style va style tarkibida misol uchun p, ya'ni p tagimizga style bermoqchi bo'lsak agar mana shu tariqa ishlaymiz. Misol uchun p color misol uchun blue, ya'ni ko'k qiladigan bo'lsak rangini mana shunday holatda bo'ladi. Yoki bo'lmasam background color beradigan bo'lsak agar orqa fonga keling yellow sarg'i ishlatamiz, yoki bo'lmasam keling mana yellow green ishlatamiz. Mana bunda padding beradigan bo'lsak agar 10 pixels. Mana ko'rib turganingizdek head tagidan mana shunday maqsadlarda foydalansak bo'ladi. Keyingi darslarimizda do'stlar yana to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilib o'taman. Ushbu head tagidan faqatgina ichki CSSdan foydalanishimiz emas, balki boshqa bir ma'lumotlarni ham kirgizishimiz mumkin. Endi HTML paragraflari haqida o'zgina ma'lumot berib o'taman. Paragraf har doim yangi qatorda boshlanadi va odatda matn blokidir. HTML p elementi xat boshini belgilab beradi. Paragraf har doim yangi satırdan boshlanadi va brauzerlar xat boshidan oldin va keyin avtomatik ravishda bitta bo'sh joy tashlaydi. Misol uchun jadvalga qaraydigan bo'lsak, p mening birinchi xat boshim matni va yopiluvchi p. Hozir brackets dasturida misollar yordamida tushuntirib beraman. Misol uchun bir matn yozmoqchi bo'lsak agar matnni yozib o'tirmayman, shunchaki kiritaman. Do'stlar, HTML kodimiz qanday ko'rsatilishini aniq bilolmaymiz. Katta, kichik va turli xil o'lchamdagi ekranlar turli xil natijalarga olib kelishi mumkin. Misol uchun, sahifani kattalashtiradigan bo'lsak agar matnimiz qisqarib bormoqda, ya'ni sahifaga, ekranga qarab moslashib bormoqda. Agar sahifani kichraytirsak, qatorlar soni oshib, ko'payib boradi. HTML kodimizga qo'shimcha bo'sh joy qo'shish orqali biz natijani o'zgartira olmaymiz. Sahifa paydo bo'lganda esa qo'shimcha bo'shliqlarni olib tashlaydi. Misol uchun lorem ipsum matndan keyin anchagina bo'sh joy tashlab o'tadigan bo'lsa agar kodimizga, lekin sahifaga bu narsani biz ko'rmaymiz. Yoki bo'lmasam qator tashlab yozadigan bo'lsak ham brauzer bu narsani bizga ko'rsatmaydi. Ha, mana shu o'rinda bo'sh joyni qanday qo'shamiz bo'lmasam degan savolni ham berishlaringiz tabiiy. Buning uchun biz B va R tagi, ya'ni bear tagidan foydalanamiz. Qator tashlamoqchi bo'lsak agar shunchaki tekstning oxirida bear tagini yozamiz. Mana shu tariqa tekstlarimiz orasiga ushbu tagni yozib chiqamiz. Mana shu tarzda. Mana endi sahifani kattalashtirsak ham, qayerda bear tagini yozgan bo'lsak, mana shu joyda o'zgarishsiz qoladi. Qolgan matnimiz yana o'zgarishda davom etadi. Yana bir yo'li bor. Buning uchun shunchaki pry formatlash tagini kiritamiz. Ya'ni mana bunday. Ya'ni p a i. HTML kodiga qanday yozgan bo'lsangiz, web brauzerga ham mana shunday ko'rinadi. Ya'ni misol uchun mana bu joydan ko'p bo'shliq tashlab o'tamiz. Qolgan joylardan qatorlar tashlab yozamiz. Mana bunday. Ushbu tagimiz kodga qanday yozsangiz, matnni qanday holda kiritsangiz ham o'z brauzerga o'z holatini yo'qotmaydi va shu holatini saqlab qoladi. Bugungi video darsligimiz shulardan iborat edi. Agar ushbu video darsligimizdan o'zingizga biror narsani, ya'ni o'rgangan bo'lsangiz agar, videoga like bosishni unutmang. Kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, albatta obuna, ya'ni podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Savollaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldirishingiz mumkin. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr salomat bo'ling.